Assalomu alaykum. Yurtimizda Hazrat Navoiy tavalludining 579 yilligi keng nishonlanmoqda. Joylarda Navoiyxonliklar avj pardada. Shunday chog'da ko'ngildan buyuk mutafakkirning odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidin g'amiy degan misralari o'tadi. Qanchalar elu yurtga mehr muhabbat mujassam bunda. Ha, vatanni sevmoq, uni jon qadar himoya qilmoq bizga bobo merosi. Ana shunday fidoi vatan posbonlari haqida hikoya qiluvchi vatanparvar ko'rsatuvi yana efirda. Milliy armiyamiz qiyofasi tubdan o'zgarib, uning jangovar shayligi ortib boryapti. Bunga zamonaviy taktik mashg'ulotlarni qo'shinlarga joriy etish bo'yicha o'tkazilgan o'quv uslubiy yig'inlarda yaqqol ko'rish mumkin. Markaziy harbiy okrug Forish tog'dala poligonida o'tkazilgan 2 kunlik o'quv seminarida barcha harbiy okruglarning jangovar tayyorgarlik ofitserlari ishtirok etdi. Unda so'z olganlar bunday yig'inlarning qo'shinlar jangovar salohiyati yanada oshishida muhim ahamiyatga ega ekanligini aytib o'tdilar. Jangovar mashinalar ekipajlarini tayyorlash bo'yicha yangi usullar. Bu jangovar tayyorgarlik bo'yicha barcha me'yorlarni mujassamlashtirib, tank biatloni trassasiga joylashgan har bir elementlarga bog'lagan holda ekipajlarning jipsligini oshirish bo'yicha mashqlardir. Mashg'ulot mobaynida seminar qatnashchilari bilan fikr almashilib, kelgusida jangovar vizvod shaxsiy tarkibini tayyorlash borasida aniq maqsadlar belgilab olindi. Tankdan yon tomonga otish, yengil zirhlangan texnikalar, jangovar mashinalar qurollaridan o'q otish mashg'ulotlarini tashkillashtirish va o'tkazish uslubiyoti ham ko'rib chiqildi. Ta'kidlash kerakki, ishlab chiqilgan har bir yangi uslub bugungi kunda tezkor o'zgarib borayotgan zamonaviy jangovar harakatlar teatrini inobatga olgan holda amaliyotga tatbiq etilmoqda. Jangovar ikkilik, uchlik tarkibida harakatlanish va shaxsiy tarkibning o't ochish mashqlari ham ko'pchilikda katta qiziqish uyg'otdi. O'quv davomida Markaziy harbiy okrug tomonidan ishlab chiqilgan harbiy xizmatchi yo'liqishi mumkin bo'lgan barcha jismoniy va ruhiy zo'riqishlar mujassam etilgan hujumkor askar yo'lagi hamda innovatsion g'oyalar va ishlanmalar ham namoyish etildi. Seminarda jangovar va jismoniy tayyorgarlikning barcha bosqichlarini o'tkazish usullari hamda yangi metodikalari ko'rib chiqildi. Jumladan, o'quv moddiy baza mavjud bo'lmagan sharoitlarda shaxsiy tarkibning jismoniy imkoniyatlari va jipsligini oshirishga qaratilgan mashg'ulotlar, armiya qo'l jangi, suzish mashqlari shular sirasiga kiradi. O'zaro tajriba almashish ruhiyatida o'tgan o'quv seminari so'ngida jangovar tayyorgarlikka oid hujjatlarning yangilangan elektron namunalari taqdim etilib, sohada mavjud muammoli savollar va ularning yechimlari bo'yicha takliflar ishlab chiqildi. Toshkent harbiy okrugi dala o'quv maydonida ham jangovar bo'linmalarining yangicha taktik uslublarda harakatlanish ko'nikmalarini shakllantirishga qaratilgan o'quv uslubiy mashg'ulot tashkil etildi. Hozirgi kunda zamonaviy harbiy mojarolar tahlili asosida motoo'qchi bo'linmalar tomonidan noqonuniy qurollangan jangari to'dalarga qarshi kurashishning turli samarali taktik usullari ishlab chiqilmoqda. O'quv davomida jangovar ikkilik, uchlik va to'rtliklar tarkibida harakatlanish, shuningdek, manevr va o't ochish kichik guruhlari taktik harakatlari amalda ko'rib chiqildi. Shuningdek, kichik guruhlarning belgilangan nuqtaga harakatlanishda zirhli texnika yordamidan samarali foydalanish masalalari amaliy mashg'ulot davomida bajarildi. Mazkur o'quvlar natijasida aniqlangan eng optimal va samaradorligi yuqori bo'lgan usullar motoo'qchi bo'linmalar jangovar tayyorgarligini oshirishda qo'llaniladi. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugda inspeksiya tekshiruvi mashg'ulotlari o'tkazildi. To'satdan berilgan trivoga zumda qo'shinlarni oyoqqa turg'azdi. O'ziga xos jangovar shaylik tekshiruvi nimalarni namoyon etdi? Lavhamizga diqqat qiling. Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugida joylashgan harbiy qismlarning birida o'tkazilgan nazorat tekshiruvida harbiy xizmatchilarning o'quv yili davomida o'zlashtirgan bilim va ko'nikmalari sinovdan o'tkazildi. Saf ko'rigi bilan boshlangan nazorat tekshiruvida
shaxsiy tarkibning qurol-yarog' hamda anjom aslahalari ko'rikdan o'tkazilgan bo'lsa, jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik, harbiy topografiya, taktika fanlaridagi sinovlarda harbiy xizmatchilar nimalarga qodir ekanliklarini amalda isbotladilar. Harbiy xizmatchilarning jismoniy tayyorgarligi ham nazoratdan o'tkazildi. Ular 100 hamda 3000 metrga yugurish, turnikda tortilish shartlarini bajardilar. Nazorat tekshiruvi davomida qisqa fursatda jangovar texnikalarni boshqarish, guruh qurollaridan otish tayyorgarliklari bo'yicha ham belgilangan me'yorlar bajarildi. Dar haqiqat bu kabi o'tkazilayotgan nazorat tekshiruvlari qo'shinlarning jangovar tayyorgarligini yanada oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Xavfsizlik kengashining joriy yil 10 yanvardagi kengaytirilgan yig'ilishi milliy armiyamizni yanada rivojlantirish masalalariga bag'ishlandi. Unda davlatimiz rahbari ertamiz qanday bo'lishi bugungi yoshlarning vatanparvarlik tuyg'usiga bog'liqligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Yoshlarda vatanga sadoqat ruhini shakllantirishga tinchligimiz posbonlari ham katta hissa qo'shishmoqda. Farzand oila davomchisi, ota-ona orzu-umidlarini amalga oshiruvchi. Keng ma'noda qarasak, yoshlar jamiyatdagi ana shunday kuch. O'zbekistonning taraqqiyot yo'lida ertamiz egalariga yetarli shart-sharoitlar yaratish, ularning imkoniyatlarini ro'yobga chiqarishlari uchun qulay imkoniyatlar barpo qilish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri. Bu fikrni davlat rahbarining joriy yil 10 yanvar kuni Xavfsizlik kengashining kengaytirilgan yig'ilishida qo'ygan vazifalari va bergan takliflari ham yana bir karra tasdiqlaydi. So'nggi yillarda Mudofaa vazirligi tomonidan yoshlar bilan ishlash borasida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Ulardan ko'zlangan asosiy maqsad yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, qurolli kuchlarimiz to'g'risidagi taassurotlarni boyitish va harbiy xizmatga bo'lgan qiziqishlarni oshirishdan iborat. Poytaxtimiz markazida Yangi O'zbekistonni yoshlar bilan birga quramiz shiori ostida o'tkazilgan festival ana shu intilishlarga hamohang bo'ldi. Ochiq osmon ostida tashkil etilgan harbiy texnikalar va qurol-yaroqlar ko'rgazmasi yoshlarda katta qiziqish uyg'otdi. Festival doirasida yoshlar uchun mana shunday o'q otish joylari ham tashkil etilgan. Bundan tashqari boshqa sport turlari ham aynan mana shu maydondan o'rin olgan. Mudofaa vazirligi sport klubi tomonidan hozirlangan komandan va pnevmatik miltiqdan o'q otish burchaklari kelajagimiz vorislari bilan gavjum bo'ldi. Shuningdek, stol tennisi, arm wrestling, basketbol, yakkakurash turlaridan burchaklarida yoshlar o'zlari qiziqqan sport turlari bilan shug'ullandilar. Bundan tashqari, retro avtomashinalarning tryuklari, harbiy orkestrning chiqishlari barchaga manzur bo'ldi. Tadbir so'ngida festival doirasida faol ishtirok etgan yoshlar Mudofaa vazirligi mutasaddilari tomonidan taqdirlandi. Zamonaviy o'zbek estradasining vakillari ijrosidagi kuy-qo'shiqlar festival ishtirokchilariga shukuh bag'ishladi. Toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligida ham Yangi O'zbekistonni albatta yoshlar bilan birga quramiz shiori ostida tadbir bo'lib o'tdi. Uchrashuvda toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondoni va mas'ul ofitserlar, o'quvchi yoshlar ishtirok etdi. So'z olganlar bugungi kunda yoshlarimizga qaratilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar xususida to'xtalib, ertamiz egalari tomonidan amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar borasida taklif va tavsiyalar berib o'tdi. Shuningdek, qo'mondonlikning Yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkilot yetakchilari 2019 yil yakunlari bo'yicha rag'batlantirildi. Bu tadbir juda ham ajoyib o'tmoqda. Qo'mondonning o'zi Temur tuzuklari nomli kitobni sovg'a qildilar va men bundan juda ham xursand bo'ldim. Kelajakda yurtimizga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Yosh avlodni sportga keng jalb qilish maqsadida harbiy qism va muassasalarda yurt posbonlarining farzandlari uchun to'garaklar tashkil etilyapti. Sharqiy harbiy okrugga qarashli harbiy qismda ertamiz egalari taekvondo bilan shug'ullanib kelmoqda. Ushbu sport turi bo'yicha Farg'ona viloyatining Quva tumani yoshlari o'rtasida musobaqa o'tkazildi. Qizg'in bahs va munozaralar bilan kechgan bellashuvlar g'oliblari tuman hokimligi va O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman kengashi tomonidan taqdirlandi. Tinchlik,
Shu birgina so'z zamirida qancha ma'no mujassam. Hali dunyoda uni orzu qilib, nashidasiga yeta olmay yurganlar qancha. Yurtimiz tinch, xalqimiz baxtiyor bo'lishi uchun o'zbekistonlik minglab azamatlar 2. Jahon urushida qon kechgan edilar. Bugun g'alabaning 75 yilligiga bag'ishlab alohida sayilgoh va muzey tashkil etilmoqda. Urush qatnashchilari ziyorat qilinmoqda. Poytaxtimizning Mirobod tumanida istiqomat qiluvchi Abdulla Ota Tanziyev 97 yoshda sovuq urushning dahshatlari, qahatchilik, tiklanish yillarining azoblarini boshdan kechirgan Abdulla Ota bugun el ardog'ida. Tuman hokimligi vakillari va o'quvchi yoshlar otaxonining xonadonida bo'lishdi. 97 yoshni qarshilagan bo'lsa-da hali ancha yana tetik ekanlar. Bugun biz Abdulla boboni ko'rgani keldik. Ular hozir 97 yoshga kirdilar, lekin men ularni hech ham 97 yoshli insonga o'xshatmadim. Ular ham juda ham tetik inson ekanlar. Ularni ko'rib biz xursand bo'ldik ham. Ular bizga urushda bo'lgan voqealarni, o'sha qora xatlar haqida gapirib berdilar. Vaqtingizga sog' bo'ling. Bizga kiring, o'sha biz yurtimizga tinchlikka hissa qo'shganingiz uchun sizga rahmat. Qalaba bog'i borib ko'rdi qanaqa bizning prezidentimiz shunaqa joy yig'ilib o'sha kelmaydi nima qanaqa ishlar bo'yapti 6.5 million bo'lgan aholi O'zbekiston 1.5 million o'sha qatnashgan qancha biz bolalarni boqdik hammasi tarixini yaxshi o'sha bog'ida bo'ladi odam chaqaloqdan choligacha kampirgacha ko'rinadi. Qanaqa og'ir paytda O'zbekiston yashagan. Buni hozir bizani mana shu yosh bolalarga aytishimiz kerak. O'shaning uchun bu g'alaba bor. Juda ham yaxshi kerak narsa. Faizli xonadonning nuroniysi bo'lgan qahramonimizning ayni navqiron yigitlik yillari 2. Jahon urushi davriga to'g'ri kelgan. Abdulla ota birinchilardan bo'lib urushga otlandi. Urushni boshlaganda Stepnoy frontdan posle Stalingrada popal 1-chi ukrainskiy frontga 50-chi armiya bilan. Komandir polevetni zvodi bu qilibi yunatdi. Men haligi shaharlarni osvobodit qilganda o'sha yerda komandir zvoda bo'lib xizmat etganlar. Soldatlarim ham shunday yaxshi edi. Aytgan gapni hech bittasi ham qaytargani yo'q. Nega? Oldin o'ylash kerak. Bir marta emas, bir necha marta chiqarish kerak. Kirib qoladimi yo'qmi? Shuni hammasini o'ylar edik. Keng prikaz berardi. Bu yerda yotoqxona yo'q. Nimaga o'ralsam shunga yotasan. Ovqat endi qachon yeysiz, qachon yo'q. Otaxon fashizmdek tinchlikka rahna solgan yovga qarshi kurashda tinim bilmadi. Ayniqsa, olovli jangohda hayot mamot uchun kurashganini shunday xotirlaydi. 250 metr bo'lsa, yerdan dalinotam zamalchal. Nima qilishim kerak? Nemsel idu okupdan tirdimda, shu polimetning oldiga yerdim. Shu yerganda snayper meni otdi. U o'ng tomonga o'tdi. Pilotkani oldimda bu tomondan qop bekitdim qon og'ib turibdi shu turibman orqasi ochiq bes privyazka yotdim pulemyotga открыл огонь немцы засекли что пулемет работает начали минами засыпать мен бірінші снаряд мені қайырда портлады осы жерге пулеметті өткердім осы жерге яттым енді бұл таманға жетішмейді bir iki soat artığı bile yatkan bulsam gerek. Benim soldatlarım kim tankistlerine barıp edipti. Ama o şehirde bizim komandir yatıptı. Ranlı, alın üstüne, at çıkın üstüne. Şunda kılıp tankistler gelip beni pesteki lüktan alıp apritken. Harkov'tan yattım hospitalde. Kaytıp özümden Çeske vardım. Çeske vardığından ki mayor, leşerli müştabı. Nereden yadan kaytıp girken lisinatını qabul qilinsin, komandir roti qilib nazorat qilinsin. Mana shunda qilib urushni o'tkazganman. Urushda yergan, urushda bo'lgan qora odamlar hamma bizning tilagi bir bo'lsa kerak. Hammasi o'zining nevara chevaralarini yoqtiradi,
o'zlarga yaxshilik, hurmatlik, yashashin, sog'lik salomatlikda yashashini tilaydilar. Xursandchilikda bo'lishni tilaydilar. Urush kimga kerak? Hech kimga kerak emas. Hozirgi kunda umr guzaronlik qilayotgan Abdulla ota singari urush faxriylarimizning qilayotgan duolari bilan yurtimiz taraqqiyoti, tinchligi va osoyishtaligi yo'lidagi intilishlarimizga ruhiy quvvat, ma'naviy dalda sifatida ezgulik, yaxshilik sari chorlayveradi. Sherobod tumanidagi Chumishli mahallasida istiqomat qiluvchi O'tagan boboning yoshlik, navqironlik davrlari o'sha mashhur urush yillariga to'g'ri keldi. Tengqurlari singari u ham 18 yoshida vatan himoyasi uchun otlandi. Beshafqat urush uni yaqin do'stlardan ayirdi. 41-chi yilda frontga ketdim. Shundan keyin 45-chi yilgacha urushda bo'ldim. Ko'p odamni, ko'p qiyinchiliklarni ko'rdim. 45-chi yili ikki oyog'imdan o'q tegdi. Balama juda qiyin bo'ldi, og'ir bo'ldi. Ko'p kishilar vayron bo'ldi. Tinchlik yaxshi narsa. 300dan oshiq nevara-chevaralarim bor bir qishloq. Hamma kelib mendan duo-g'oy bo'lib duo so'raydi. Galaguzar mahallasida Piru badavlat otaxon sifatida e'zozlanib, umr guzaronlik qilib kelayotgan Kenja bobo Elamonov ham 2-chi jahon urushi janglarida ishtirok etgan. Uning ham vatanga bo'lgan sadoqati, matonati urush jangohlarida sinaldi. Mamlakatimiz tinchlik bo'lsin, hamma sog'-salomat o'ynab kulishib yursin, balajonasin boshiga. Tumandagi Katta hayot mahallasida istiqomat qiluvchi Parda bobo Mamanazarov 97 yoshda. Otaxon urushdan qaytgandan keyin zavodda oddiy ishchi, so'ngra esa bog'bonchilik bilan shug'ullanganligini o'zgacha mamnuniyat ila eslaydi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi boshchiligida tashkil etilgan ishchi guruhi a'zolari Angor tumanidagi Gulzor mahallasida istiqomat qiluvchi Qurbonnazar bobo Azimov xonadonida ham bo'lishdi. 2-chi jahon urushi qatnashchisi bor bo'lgan har bir xonadonda o'quvchi yoshlar tomonidan vatanni matv etuvchi kuy qo'shiqlar yangradi. Ularga guldastalar taqdim etilib, otaxonlar bilan dildan suhbatlar olib borildi. Albatta, vatan taqdirini o'z taqdiridan ustun qo'yib, jasurlik, mardlik bilan himoya qilgan otaxonlarimizning bosib o'tgan har bir qadami biz uchun ibratdir. Mazkur tadbirning asosiy maqsadi ham shu jihatlarga qaratilganligi bilan yanada ahamiyatli bo'ldi. Fuqarolarni muddatli harbiy xizmatga chaqirish tartibini takomillashtirish maqsadida amaldagi nizomga bir muncha o'zgartishlar kiritildi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida shu munosabat bilan matbuot anjumani o'tkazildi. Anjumanda 2019-yilning 12-sentyabridagi O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining harbiy xizmatni o'tash tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi prezident qaroriga binoan qabul qilingan yangi tahrirdagi nizom haqida so'z bordi. Yangilangan nizomda qurolli kuchlarimiz jangovar shayligini yanada oshirish, harbiy xizmatchilarni ijtimoiy himoya qilish masalalari va harbiy xizmatdan rezervga bo'shatish tartibi bilan bog'liq ko'plab masalalar huquqiy jihatdan yanada takomillashtirildi. Rivojlangan xorijiy davlatlar amaliyotini o'rganish, harbiy xizmatni o'tash tartibida vujudga kelgan muammolar, to'plangan hayotiy tajriba inobatga olingan holda nizom loyihasi 80%ga o'zgartirildi. Birinchi navbatda ko'p hujjatlarimiz soddalashtirildi va harbiy xizmatni o'tash bilan bog'liq normalarimiz yengillashtirildi. Harbiy xizmatchilarni xizmat o'tashida unvonlar olishi bo'yicha shaffoflikni ta'minlash, shartnoma asosida harbiy xizmatga o'tash tartiblari bir muncha soddalashtirib, ota-onalar ham va jamoatchilik tomonidan ham harbiy xizmatga olishni nazorat qilish va ularning bevosita ishtirok etishlari ham ushbu normada belgilab o'tildi. Hozir mana ochiq aytamizki, o'sha xorijlik do'stlarimiz qiziqyaptiki, bu O'zbekistonda haqiqatda harbiy ta'lim tizimi yaxshi rivojlangan ekan. O'zini kadrlarni tayyorlash istagi bor. Jam o'qitaylik, mana biz ham kursantlarimizni tayyorlab beraylik. Bo'lmasam adyunktura, doktorantura yoki mana o'sha magistratura kurslarida o'qitaylik biz ofitserlarimiz degan istaklari ham yo'q emas bildiryapti. Biz bunga hozir tayyorgarlik ko'ryapmiz. Matbuot anjumanida aytilganidek, 2019-yilda harbiy xizmatchilarning ijtimoiy himoyasi borasida salmoqli ishlar amalga oshirildi. Jumladan, o'tgan yilda 2000ga yaqin harbiy xizmatchilar ipoteka krediti asosida qurilgan ko'p qavatli uylardan xonadonlar bilan ta'minlangan. 100 nafardan ortiq harbiylarning farzandlari imtiyoz asosida oliy ta'lim muassasalariga qabul qilindi.
Bundan tashqari oldingi talablarimizda harbiy xizmatchiga ipoteka uy berilishida 25%lik davlat tomonidan to'lab berishi belgilab qo'yilgan bo'lsa, yangi mana bu nizomimizda 25%dan 50%gacha mablag' qismini davlat tomonidan to'lab berilish normasi belgilab o'tildi. Bundan tashqari harbiy xizmatchilarning farzandlari navbatsiz maktabga bo'lgan muassasalarga, o'rta ta'lim muassasalariga joylash normalari ham belgilab o'tildi. Shuningdek, harbiy xizmatchilarning ijtimoiy himoyasi borasida qonunchiligimizda belgilangan pensiya, tibbiy ta'minot hamda boshqa ijtimoiy kafolat va imtiyozlardan foydalanish tartiblari mustahkamlab qo'yildi. Harbiy xizmatchilar oila a'zolari, kichik harbiy ofitserlar va serjant kontrakt asosidagi oddiy askardan boshlab serjantlarning hammasi tibbiy ta'minotni 20 yil agar muddatda harbiy xizmatni o'taganlardan keyin va harbiy tibbiy muassasalarda bepul davolanish huquqlariga ega. Anjumanda qatnashgan ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Bir so'z bilan aytganda, tartibda milliy armiyamizda kechayotgan o'zgarish va yangilanishlar haqida ommaviy axborot vositalariga atroflicha ma'lumotlar berildi. Quvonarlisi, bugun harbiy sohaning qaysi tarmog'iga nazar tashlamang, ulkan yangilanishlar, o'zgarishlarning guvohi bo'lasiz. Xususan tinchligimiz posbonlarining sog'lig'ini asrash yo'lida ham qator sharoit va imkoniyatlar yaratilmoqda. Harbiy tibbiyot muassasalari jahonning eng so'nggi texnologiyalar bilan jihozlanyapti. Yurtimizda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida shifo maskanlarining moddiy texnik bazasi mustahkamlanib, xalqimizga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifati tubdan yaxshilanyapti. Aynan bu jarayon harbiy tibbiyotda ham o'z aksini topmoqda. Vatan himoyachilari va ularning oila a'zolari nafaqadagi harbiy xizmatchilarga malakali tibbiy xizmat ko'rsatish, mavjud muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha olib borilgan tizimli ishlar samarasi o'laroq keyingi yillarda harbiy tibbiyot yo'nalishi rivojlanishning yangi bosqichiga ko'tarildi. Sohaga zamonaviy vosita va texnologiyalar kirib keldi. Joylarda yuqori malakali shifokorlar faoliyat ko'rsatmoqda. Markaziy harbiy klinik gospitalining travmatologiya bo'limining tajribali ortoped-travmatolog mutaxassislari ham bemorlarga qo'yilgan tashxis asosida kerakli tibbiy muolajalarni olib bormoqda. Bo'limimiz kapital ta'mirdan chiqdi. Yangi asbob-uskunalar, operatsiya stollari, S-duga rentgen apparati, MSKT yangi apparatlari olib kelindi. Bu bizni ishimizni ancha yengillashtirdi. Katta bo'g'in kasalliklari, artroskopik operatsiyalar, chanoq son bo'g'imida endoprotez operatsiyalarini qilyapmiz. Qo'ygan vazifalarga biz shaymiz, harbiy xizmatchilarga, oila a'zolariga va aholiga yordam berishga doimo tayyormiz. Sharoit zo'r, fikrlar zo'r, oyog'im ancha kuchli singandi. O'shani hozir nima bilmay ketgan, azlari yo'qolib to'liq bitgan. Minnatdorman doktorlardan. 3-4 kunda yana kirib ketaman. Yaxshi bo'lib ketdik. Endi bundan buyog'iga vatan oldidagi burchimiz bajaramiz. Harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolariga tibbiy xizmat ko'rsatishda zamonaviy kompyuterlashgan tashxis texnologiyalaridan foydalanilmoqda. Bu yangi jihozlar tez va samarali tekshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Qolaversa, avvalgi apparatlarda tekshiruv jarayonlari vaqt, sifat jihatdan qator muammolar keltirgan bo'lsa, hozirgi zamonaviy tibbiyot jihozlari bir necha daqiqa ichida tashxis qo'yib, har qanday jarrohlik amaliyotlarini bir vaqtning o'zida kuzatish imkoniyatini bermoqda. Bu rentgen apparatimiz S-duga obrazni diagnostik rentgen apparat bo'lib, oxirgi texnologiyadagi apparat hisoblanadi. Shu jarrohlik amaliyoti o'tkazilayotgan vaqtda o'sha yod jismgacha bo'lgan o'sha kesib borish amaliyotlarini o'tkazish va uni olib tashlash amaliyotlar juda ham qo'l keladi. Yana bir muhim jihati operatsiya, ya'ni jarrohlik amaliyoti o'tkazilayotgan davrdagi va o'sha jarrohlik amaliyotini tugatilgandagi holatlari o'sha ko'z ostida bo'ladi. Keyinchalik qanaqangi davo muolajalar olib borish holatlarida ham juda muhim apparatlardan hisoblanadi.
Salomatlik inson uchun ulug' ne'mat. Shu sababli ham bugungi kunda sohada olib borilayotgan tizimli islohotlar yurt tinchligi, osoyishtalik yo'lida bor kuch, imkoniyatlarni safarbar etayotgan o'g'lonlar va ularning oila a'zolarining manfaati, ijtimoiy himoyasiga qaratilgan. Mana shunday salomatlik posbonlari bor ekan, harbiylarimiz sog'lom, tinchligimiz mustahkam bo'laveradi. Navoiyni anglamoq o'zni, o'zlikni anglamoqdir. Zero Navoiy asarlaridagi pahlavon va qahramonlar el yurt uchun fidoilikka chorlaydi. Undan ibrat olgan harbiy xizmatchilar tinchligimiz yo'lida kamar bastdi. Ular hayotidagi tadbirlar tafsiloti esa xabarlar sahifasida. Nafaqat xalqimiz, balki jahon adabiyotida juda katta o'ringa ega Alisher Navoiy ijodi hali hanuz badiiyatga tashna qalblarni dunyo adabiyotshunoslarini hayratlantirib kelmoqda. Mamlakatimizda bu yil buyuk shoir va mutafakkirning 579 yilligi keng nishonlandi. Shu munosabat bilan Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qism va muassasalarda ham bir qator ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Albatta, ularda bugungi kun avlodlari uchun ma'nolar xazinasi hisoblangan Navoiy asarlari va ul zotning ibratli hayot yo'li yana bir bor yodga olinyapti. Shuningdek, Sharqiy harbiy okrug Farg'ona garnizonida joylashgan harbiy qism va muassasalarning harbiy xizmatchilaridan tashkil topgan jamoalar o'rtasida Navoiyga ehtirom nomli tanlov bo'lib o'tdi. Farg'ona viloyati markaziy axborot kutubxonasida o'tkazilgan tadbirda Temurbeklar izdoshlari, bilimdon harbiylar, zabardast o'g'onlar, Navoiy izdoshlari jamoalari o'zaro bellashdilar. Harbiy xizmatchilarning har bir shart bo'yicha chiqishlari hakamlar tomonidan baholab borildi. G'olib jamoalar va harbiy xizmatchilar munosib taqdirlandi. Alisher Navoiy nomidagi Davlat adabiyot muzeyida ham ulug' shoir va mutafakkir tavalludining 579 yilligiga bag'ishlangan tadbir o'tkazildi. Bir guruh harbiylar poytaxtimizdagi Davlat adabiyot muzeyi hovlisida Alisher Navoiy haykali poyiga gul qo'yib, ulug' ajdodimiz xotirasiga hurmat bajo keltirishdi. Shundan so'ng yig'ilganlar mutafakkirning hayot va ijodi bilan yaqinroq tanishish maqsadida muzeyda bo'lishdi. Shoir va yozuvchilar, san'at vakillari hamda yoshlar ishtirokida davra suhbati tashkil etildi. She'riyat kechasida esa buyuk bobokalonimiz Alisher Navoiy ma'naviy merosidan she'rlar aytildi. Turkiston san'at saroyida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari, harbiy qism va muassasalari yoshlar yetakchilarining 1-chi respublika forumi o'tkazildi. Mazkur forumda O'zbekiston Respublikasining bir qator vazirlik, idora va tashkilotlari, mudofa, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar vazirliklari, davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya rahbarlari va mas'ul ofitserlari, O'zbekiston yoshlar ittifoqi vakillari hamda ko'plab oliy harbiy ta'lim muassasalari kursantlari, shuningdek o'quvchi yoshlar ishtirok etdi. Forumning asosiy maqsadi yoshlarni vatanparvarlik, mardlik ruhida tarbiyalash hamda ushbu sohada olib borilayotgan ishlarga davlat, nodavlat va notijorat tashkilotlari, fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini yanada faol jalb etish, muassasalardagi yoshlar yetakchilari o'rtasida o'zaro tajriba almashish tizimini yo'lga qo'yishdan iborat. Aytilganidek, qurolli kuchlar tizimidagi yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkilotlari iqtidorli ertamiz egalariga yangi imkoniyatlar eshigini ochdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi, Mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi a'zolari hamda Mudofa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti kursantlari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Dastlab deputatlar ta'lim muassasasida yaratilgan sharoitlar, o'quv tarbiya jarayoni, zamonaviy o'qitish vositalari, shuningdek, o'quv jarayoniga joriy etilgan axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan yaqindan tanishdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbarining Oliy Majlisga murojaatnomasida belgilab berilgan ustuvor vazifalarning mazmun-mohiyati bo'yicha davra suhbati tashkil etildi. So'z olganlar ilm-ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida barcha sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar va belgilangan vazifalarga to'xtalib o'tdilar. Bundan tashqari deputatlar Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi faoliyati bilan kursantlarni tanishtirdi. Samimiy o'tgan uchrashuvda harbiy xizmatchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Toshkent harbiy okrugi va harbiy prokuraturasi bilan hamkorlikda Toshkent shahar hamda viloyat tuman mudofaa ishlari boshqarmalari xodimlari o'rtasida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida belgilangan vazifalar, ilgari surilgan g'oya va tashabbuslar, ularni amalga oshirish bilan bog'liq masalalar muhokama qilindi.
Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining umumiy harbiy majburiyat va harbiy xizmat to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati hamda 2020-yil chaqiruv mavsumida korrupsiyaga qarshi kurashish borasida muhim vazifalar belgilab olindi. Bundan tashqari, bugungi kunda mudofaa ishlari boshqarmalari va ularning tuman bo'limlariga fuqarolarni muddatli harbiy xizmat va safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatiga qabul qilishda yo'l qo'yilayotgan qonun buzilishlari yuzasidan tushuntirishlar berib o'tildi. Toshkent harbiy okrugi hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi hamkorligida harbiy qism va muassasalardagi yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkilot yetakchilarining an'anaviy ikkinchi forumi bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz qurolli kuchlarida 30 yoshgacha bo'lganlar ko'pchilikni tashkil etadi. Zangiota tumanidagi harbiy qismlarning birida o'tkazilgan tadbirda mas'ul ofitserlar, yoshlar va taniqli san'atkorlar ishtirok etdi. 2019-yilda harbiy qism va muassasalardagi boshlang'ich tashkilotlar faoliyati samaradorligini oshirishga munosib hissa qo'shgan yetakchilar, yilning eng namunali boshlang'ich tashkilot yetakchisi, yilning eng ilg'or madaniy, ma'rifiy va huquqiy targ'ibot yo'nalishi sardori, yilning eng namunali boshlang'ich tashkilot xonasi kabi nominatsiyalar bo'yicha taqdirlandilar. Forumdan ko'zlangan maqsad bajarilgan ishlarni sarhisob qilish, yurtimiz egalarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda munosib hissa qo'shib kelayotgan yurt posbonlarini rag'batlantirishdir. Toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligi boshqaruv apparati harbiy xizmatchilari va ularning oila a'zolari ishtirokida oiladagi munosabatlarda o'zaro hurmatning o'rni hamda oilaviy ziddiyatlarning salbiy oqibatlari mavzusida profilaktik tadbir tashkil etildi. Tadbirda huquqshunoslar, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtirok etdi. Harbiy xizmatchilar va o'quvchilar tomonidan mavzu bo'yicha sahna ko'rinishlari, kuy va qo'shiqlar ijro etildi. Tadbir yakunida harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari uchun videorolik namoyish etildi. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari, vatan sarhadlari mustahkamligining kafolati, tinchligimizning asl qalqonlari. Ular el yurtimiz osoyishtaligini asrash bilan birga o'zlariga munosib o'rinbosarlar tayyorlashga ham alohida e'tibor qaratishgan. Navbatdagi sahifamiz orqali chegarachilar hayotiga nazar tashlaymiz. Qo'lda kitob tutgan insonni ko'rsam, Hazrat Navoiyning kitob beminnat ustoz, bilim va ma'naviy yuksalishga erishmoqning asosiy manbai degan so'zlari dildan kechadi. Hozir nega gapni aynan buyuk mutafakkirning kitob haqidagi o'ylari bilan boshlaganimga yana bir sabab bor. Buyuk bobo kalonimiz Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligi munosabati bilan Rahmat senga qadrdon maktabim shiori ostida bitta harbiy xizmatchidan bitta kitob aksiyasi o'tkazilmoqda. Bu aksiyada chegara hududlarida joylashgan maktab o'quvchilariga kitob sovg'a qilish ko'zlangan. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilarining bu xayrli harakatlari joylardagi o'quvchi yoshlarga olam-olam quvonch ulashmoqda. Yo'q, birgina quvonch emas. Yosh qalblarga Navoiy hazratlari aytganlardek, kitob bilan birga ma'naviy yuksalish nurlari ham kirib kelyapti. Zero Toshkent viloyatining Toshkent tumanidagi 28-chi umumta'lim maktabi o'quvchilari kitob qadrini baland tutadilar. Sarhadlarimiz daxlsizligini saqlash uchun chegarachilarimiz hamisha hushyor. G'arazli niyatli kimsalar davlatimiz chegaralariga qadam qo'ya olmaydi. Ammo shunday xurujlar ham borki, u chegara bilmaydi. Internet tarmoqlaridagi yoshlar ongini zaharlashga qaratilgan axborot xurujlariga qarshi yosh avlod immunitetini ko'tarish, ularni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari mana shunday tadbirlarni tez-tez o'tkazib kelmoqda. Ertamiz egalari vatanni ongli ravishda sevsa, tinchlik va osoyishtaligimiz barqaror bo'ladi. Prezidentimizning yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish va ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha ilgari surgan 5 ta muhim tashabbuslarning 4-inchisi ham aynan kitobxonlikka bag'ishlangani bejiz emas. O'quvchilar chegarachi akalarga kitoblarda o'qigan ertak qahramonlarini mo'jaz sahnada jonlantirib berdilar. Undan ta'sirlangan sarhad posbonlari havaskorlik qo'g'irchoq teatrining ajoyib kichik aktyorlariga va barcha maktab o'quvchilariga bebaho sovg'a ulashdilar. O'z navbatida yoshlar hayotiga unutilmas bo'lib kirgan bunday lahzalar bir umrga muhrlandi. Xuddi shu kuni Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari Toshkent tumanidagi 21-chi umumta'lim maktabida ham bo'ldilar. Garchi fevral oyi bo'lishiga qaramay, sarhad posbonlari bilan maktabga bahoriy iliqlik kirib keldi. Mamlakatimizning davlat chegaralariga yaqin chekka hududida joylashgan maktab jamoasi aziz mehmonlarni katta tantana bilan kutib oldi. Chegarachilar bilan uchrashuv tabiat siylovidan foydalanilgan holda bilim dargohining shinam hovlisida boshlandi.
Bu tashrifga hamrohlik qilgan Toshkent tuman hokimligi va tumandagi qator jamoat tashkilotlari vakillari o'quvchi yoshlarga o'z tilaklarini bildirdilar. Bugun bizning maktabimizda bayram. Davlat xavfsizlik xizmati, chegara qo'shinlari, harbiy xizmatchilari tomonidan maktabimiz uchun badiiy kitoblarni sovg'a qilishgani bizni yanada xursand qildi. Bizni a'lo baholarga o'qishimizga hamda o'zbek va jahon adabiyotini o'rganishimizda katta yordam beradi. Shunisi e'tiborliki, Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari qo'mondoni ko'rsatmasiga muvofiq Rahmat senga maktabim shiori ostida o'tkazilayotgan mazkur aksiya o'quvchi yoshlarga hatto ilhom bag'ishladi. Boshing egib ta'zimlaydi, shukrona aytdi. Seni guldek erkalagan chaman uchun osmonlarda yurgan bo'lsang tuproqqa qayt. Ayt kel do'stim, nima qildik vatan uchun? Eldan ketib el bo'lganini kim biladi? Don axtargan go'shtxo'rlarga yem bo'ladi, dil qonasi ona tuproq em bo'ladi. Ayt kel do'stim, nima qildik vatan uchun? Qachongacha ko'kdan chalpak kutadirsan, qachongacha qorningni o'ylab yotadirsan. Axir vatan bitta, sen ham bittadirsan. Ayt kel do'stim, nima qildik vatan uchun? Vatan uchun yonib kuylash, vatan uchun yonib yashash har bir yigit qizning oliy maqsadi bo'lishi kerak. Yoshlar orasida bunday iste'dod egalari juda ko'p. Ularni ruhlantirish, yangi qirralarini ochish uchun maktabda yangi kutubxona tashkil etishga kirishildi. Bu xayrli ishga Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari dasta-dasta kitoblar bilan hissa qo'shmoqdalar. Prezidentimiz Oliy Majlisga qilgan murojaatnomasida sharq donishmandlarining so'zlaridan namunalar keltirgan edi. Eng katta boylik bu aql, zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Shu boisdan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlarida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Davlat xavfsizlik xizmati boshqaruv apparati hamda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari tashabbusi bilan buyuk so'z mulkining sultoni Alisher Navoiyning tavallud kuni munosabati bilan Rahmat senga qadrdon maktabim shiori ostida chegara oldi hududlarida joylashgan maktablarda xayriya aksiyalari o'tkazilmoqda. Jumladan Toshkent viloyati Piskent tumanida joylashgan 38 sonli umumta'lim maktabida ham Rahmat senga qadrdon maktabim shiori ostida harbiy xizmatchilar, o'quvchilar hamda maktab jamoasi bilan birgalikda ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi. Mutafakkir asarlarda ulug'langan milliy va umumbashariy g'oyalar insonni tarbiyalaydi, ezgulikka chorlaydi. Tadbirda o'quvchilar tomonidan allomaning ana shunday o'lmas asarlaridan namunalar ijro etildi. Harbiy xizmatchilar qo'lidan kitob olgan o'quvchilarning taassuroti esa bir olam. Kecha kelgumdir debon, ulsar va gulrov kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lag'za-lag'za chiqdim u chekdim yo'lida intizor keldi jon og'zimga yo'q. Ul sho'xi batqo' kelmadi. Ushbu to'rtlikni eshitib maktab chog'lari esingizga tushgan bo'lsa ne ajab. Shu boisdan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari o'zlarining bolalik chog'larini eslashga hamda buyuk bobokalonimiz Mir Alisher Navoiyning 579 yilligini munosib nishonlash maqsadida ushbu maskanga tashrif buyurishdi. Kunning ikkinchi yarmida tadbirning ko'tarinki ruhi Toshkent viloyati Bekobod tumanidagi 49 sonli umumta'lim maktabiga ko'chdi. Unda so'z olgan ustoz va murabbiylar Navoiy hayoti va ijodiy faoliyati, uning badiiy ilmiy merosi, mamlakatimizda ulug' shoirga ko'rsatilayotgan ehtirom, shoir asarlarining yosh avlod tafakkurini boyitishdagi o'rni haqida so'z yuritishdi. Maktabimizda tashkil qilingan Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligi munosabatidan o'tkazilayotgan tadbirga O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tashrif buyurishdi hamda ular tomonidan taqdim etilgan kitoblar to'plami bu o'quvchi yoshlarning kelgusidagi bilim olishlari uchun juda katta omil bo'lib xizmat qiladi. Tadbir davomida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilarining ko'rgazmali chiqishlari hamda mutaxassis kinologlar va ularning xizmat itlarining iqtidori namoyish etildi. Shundan so'ng Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari ashula va raqs ansambli xonandalari tomonidan dil tortar kuy va qo'shiqlar ijro etildi. Tadbir so'ngida harbiy xizmatchilar tomonidan o'quvchilarga badiiy kitoblar jamlanmasi sovg'a qilindi. Tashkilot va muassasalar hamkorligida qilinayotgan bu kabi amaliy ishlar respublikamizda yoshlarga oid davlat siyosati sohasidagi ishlar natijadorligi va yoshlar bilan ishlash samaradorligini oshirish orasidagi dolzarb vazifalar to'g'risidagi prezident bayonining ijrosining natijasidir. Rahmat senga, qadrdon maktabim. Buyuk mutafakkir Alisher Navoiyning Lison ut-Tayr dostonida shunday misralar bor. O'z vujudingga tafakkur aylagil. Har ne istarsen, o'zingdan istagil. Shoir bu bilan vujuding, ruhing, iymon va vijdoning ongu tafakkuring imkoniyatlarini ishga sol. O'z kuch-qudratingga tayan demoqchi. Darhaqiqat, g'ururingni, o'zligingni, xurligingni himoya qilish o'z qo'lingda. Buni faqat o'zingdan istagin.